assalomu alaykum kanal muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan uyda bor narsalardan mazali yumshoqqina kiks tayyorlaymiz ekranda ham ko'ryapsizlarmi ushlatilishini yumshoq shunaqa mazali albatta tayyorlab ko'ringlar hozir birgalikda tayyorlaymiz buning uchun bizaga to'rtta yirik tuxum kerak bo'ladi tuxumlarni oqini sarig'idan ajratib olamiz tayyorlash jarayoni biskvitnikiga o'xshab ketadi bu keksni maslaga ilgari ham tayyorlab ko'rsatib berganman <.iditye> juda ko'p obunachilarim bu keksni tayyorlab ko'rishgan va bilishadi demak tuxumni oqiga bir childim tuz sepamiz va ko'pirtirishni boshlaymiz yirik ko'piklar ketib mayda ko'piklar qolib oppoq pik holatga kelgandan keyin shakar solishni boshlaymiz bizaga 250 yuz shakar kerak bo'ladi mana shu shakarni bo'lib bo'lib solamiz va ko'pirtirishni davom ettiramiz beze holatiga kelgandan keyin ko'pirtirishni to'xtatamiz endi tuxumni sarig'ini aralashtirib olamiz tuxumni sarig'iga yarim stakan yog' qo'shamiz o'sha ro'zg'orda ishlatadigan yog'ni qo'shamiz va yarim stakan sut qo'shamiz yarim stakan bu 125 ml bir yuz yigirma besh millilitr bo'ladi aralashtirib olamiz bir chetga surib qo'yib turamiz tuxumni oqiga ikki choy qoshiqda разрыхлитель solamiz chimdim vanilin solamiz ohista aralashtirib olamiz mana endi tuxumni sarig'ini solamiz o'sha sut yog' aralashtirganni avaylab aralashtirib olamiz mana endi biza un soladigan paytimiz keldi unni elakchadan o'tkazib turib solamiz unni ham bo'lib bo'lib solamiz bizaga 2 stakan un ketadi bu 300-320 uch yuz grammdan iborat bo'ladi 1 stakanni to'la olsanglar ana u 160 yuz bo'ladi stakanni me'yori 250 ml. stakanni tekis silliq qilib olsanlar ana u 150 yuz bo'ladi demak hozir aytganimdek unlarni ham bo'lib bo'lib solib elakchadan o'tkazib avaylab ohista aralashtirib olamiz ko'rinishi biskvitni xamiriga o'xshaydi lekin judayam mazali yoqimli yumshoq keks chiqadi hozir bizaga keks qolipi kerak bo'ladi mana ichiga yog' solib qo'yganman yaxshilab yog'lab olamiz qolipni yaxshilab yog'lab olamiz mana shu paytda duxovkani yoqamiz demak qolipni yog'layotganimizda duxovkani bir yuz sakson gradusga yoqib qo'yamiz xamirni solishni boshlaymiz birinchi xamirni yarmini sovib hozir bizaga yong'oq bilan mayiz kerak bo'ladi demak har bir o'zbek xonadonida yong'oq va mayiz bo'ladi to'g'rimi ozgina yong'oq ozgina mayiz sepib yuboramiz va xamirni qolgan qismini solamiz bu mazali keksga ko'p e narsa ketmayapti O'zingizlar ko'rdinglar sut yog' tuxum shakar un va yong'oq mayiz demak mana ustidan ham sepib olamiz yong'oq mayizdan duxovkaga joylashtirib 50 minutdan 1 soatgacha pishirib olamiz mani duxovkamda 50 minutda pishib chiqdi endi mana shu holatda 10 minut turadi 10 minutdan keyin o'girib mana qolipdan ajratib olamiz texnikani to'g'ri bajarsak mana bunaqa top toza tekis bo'lib qolipdan ajralib chiqadi hozir endi kesib sizlarga ko'rsatib beraman yumshoqligini ko'ryapsizlarmi kesilayotganini o'zida bilinib turibdi keks qay darajada yumshoqligi mana shu keksdan tatib ko'rgan odam albatta retseptini so'raydi doim mandan man baralla bor ovozim bilan shu keksdan tayyorlab ko'ring juda yam mazali yumshoq deb ayta olaman ayniqsa yoshi katta buvijonlarimiz mazza qilib yeyishadi albatta tayyorlab beringlar shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling videodagi keksni qarang yegingiz kelmayaptimi albatta tayyorlab ko'ring ushbu retsept yuzasidan o'z fikrlaringlarni bildirib qoldirasizlar degan umiddaman